Bor bu xalqdan. Mayli, jonimni olsin, bitta iltimosim bor. O'zimni родной ukam tirikmi yoki o'likmi, hali ham shubhadaman. Ukamni bir topib beringlar menga, bir ko'ray ukamni. Ismi Bahrom. Bir ko'ray ukamni, bitta bitta ota-onamdan qolgan shu esdalik qolgan. Termizlik bolalar bir ko'rsatuvdi rasmini. Shundan keyin ular yo'q bo'lib qoldi, bilmayman qayerda. Bir ko'rsam mayli, o'limga ham roziman. Tirikmi yoki o'likmi, shuni bilmoqchiman. Ota-onam o'layotgan paytda men va'da berganman-da. U keyin tashlab qo'yma deyilgan. Men ukamni, men ukamni tashlab qochganman. Tog'amni qo'lidan. Uka ketdi deganman, ketdi deganman.